Alloh taolo bandaga bir ne'mat bergandan keyin uning asarini ko'rishlikni yaxshi ko'radi. Kecha 1 million oylik olayotgan edingiz, o'sha kiyim, o'sha siz, o'sha mashina, o'sha uy, o'sha dasturxon. Alloh taoloni fazilati ila endi 10 million oylik oladigan bo'ldingiz. 10 barobar oyligingiz oshdi. O'sha siz, o'sha kiyim, o'sha mashina, o'sha uy, o'sha dasturxon. Alloh taolo bergan ne'matini natijasini, asarini, izini ko'rmasa, Alloh taolo bermaydi sizga. Ya'ni martabangiz oshdi, oyligingiz oshdi, daromadingiz oshdi. Ehson hali o'sha. Masjidga kelamiz, bitta yirtiq 10 ming so'mlikni kassasiga tiqamiz, bo'ldi. Imkoniyatimiz zo'r, Alloh fazilat berganda ham o'sha 10 ming, o'sha yirtiq cho'ntagimizdagi eng mayda pullar masjid ehsoni uchun bo'ladigan bo'lsa, unday bo'lmaydi. Alloh taolo sizni qaytib o'sha eski darajangizga tushirib qo'yadi. Demak, Alloh taolo sizga bergan ne'matining izini ko'rishlikni har tomonlama, yurishingizda, turishingizda, kiyinishingizda, farzandingizga, xonadoningizda, dasturxoningizda, ehsoningizda bilinsin.